Assalamu alaikum, hurmatly jamoat. Bugun 15-oktyabr, Жалал-Абад областы, Акбата, жылкы базарында устугандар. Бүгүн ушул жерде алынган сатылган баларды беребиз. Бүгүн аба ырайы жамгыр туугандар. Жамгыр майдалап эзип атат. Жамгырга карабай видеону тартабыз. Мынакей ушул сиздер көрүп турган 5 кашка 115 миң сомго сатылып тур туугандар. 115 миңге сатылды ушул. 115 миң сомго сатылып тур мынакей. 130 бу? 115 эмеспи? 130 миң сом дейт. Мен 115 деп уктум эле, бирок туура эмес болгон экен. 130 миң сомго сатылып экен. Айда, мынакей, мына базар эм базарга окшоду да мынакей. Мурунку базарлар чаңып, чаңдан качып аттык эле, мына зор болуп калды, чаң жок. Кудай кааласа мындан кийин улактар дагы зор болот да, чаңы жок. Улакка барып эле улак көрө албайт, чаң болуп, эч нерсе көрүнбөй аткан. Кудай кааласа зор болду. Nerede soda bolu attır. O. Kaç soda oldu teke? Ana çalışıklar, salaklar. Ana kokat çuda kokat. Kokat çuda. Kokat çuda kokat. Kokat çuda. Ana gele başta alıp gitti mınakey. Oy bu. Oy bu kokat kuştuken kokat. Bakay. Elanayım bakay deyit ko. Kokat kuştuken kokat. Kokat jılbayt ko. Kokatın üstünde giyme. Kokat jiliklerini karada koy jiliklerini. Narayda. Aç ketmesen bezden. Ulak sağına okşaydı ballar. 90 ming qaysiga berdingiz aka? Berdim mo'g'o. Satpay tabi? Satpay atam. Sizga berdi, satpay atasan. Shularni 90 ming so'mga so'rayapti, satpay atdi. Qaysi soda bo'lyapti ekan mana. Alma alın. Allah. E'tiqod zaman sizlar. Tarbiya qilmasan. January. Men kecha statusga qo'ysam, bozor qo'yg'ondiq bir do'stim chalib, "Qayerdan olding, do'stim, kimdeginden olding" deb qoldi. Buni 130 ming deb chiqargan ekan egasi. Anan do'stum dedi, "Maga qanchaga berasin" deb kecha ikkoviz kichkina telefonda söylashganmiz, biroq do'stim ol olmadi. Dag'i chalsa kerak, xudo xolasa. 130 dediler, bir qimmat attım balasi ekan vallahi. Do'stim tanib chalgan ekan. January. Pazarga 10 yıl kısken. Agi. Agi January. Kokat 130 ming so'm olsa da oldu. Bir günde Akbata bozarında. Jaşı ne ekan bunun? Ekası ekan. 130 ming so'mga sotib qo'ydi tishlar.
Narxı tak qarab pişdi ekan. 121 bo'ldi. 121 ga oldi. Ola jaz qalsın da. Ulan aka qandaysiz? At qancha oldi? At çoğun at ekan, ekranga boqmay qoldi o jana. Ulaq var mı? Yağmur yağmadı. 0 pробег. Ulaq, burası. Soda boludu neydi? Ulaq. Muğu 85 oldu. Kichine variant bo'ldi deydi, 80 bo'lib qoldi deydi. Aka. Bir vaqt qo'ydirib uzoqroqqa 85 ga aldinglarmi shunda? Variantim men 85 bo'ldi da. Tanış bozorda shunda yuraveradi. Ol qaray albay tanış siyib olmasa, yaxshi atım balasi olsa shuni tushilishdilar. 85 ga bir ay bir juma qo'yib berdi, turib olib ketdi. Yaxshi ekan biroq. 85 ming so'm bo'ldi. 85 varianti meniga. 130 ming so'm bo'lsa da oldi ko'k. Shuni sodasin qizig'i qarab turaman, aytam berib bitmaydi biroq. Bakayım, 96 ming so'm dedi. 96 ming so'm bo'ldi. Qayerga ketdi bu jonivar? Yoshdir. Aka. 96 ming so'm bo'ldi. 96 ming so'm. Motoru 98.500 ha? 98.500 oldu. 98.500 oldu. Oy bu no qarag'ashqa. Qarag'ashqa to qarag'ashqa. Yerdə qaratsan, tarif endi buraya. Ya, qandaysiz? Atqancha? 100 ming so'm. Siz nomeringizni aytib qo'yishingiz kerak-da, sizda atlar yomon ko'p bo'ladi. Nomer yozmay qo'yaylik, mayli. Assalomu alaykum. To'rat qancha oldi to'rat? To'rat 110 mingda otam. 110 ming. Kasro'da chiqim. Aha. Agar 100 bo'lsa beraman. 100 bo'lsa beramiz. Men aparib beraman. Yalnız nomer aytib qo'yspanda. Yo'q. Ularga sotib o'tacak. Soda olta o? Soda olta. O aka. Aka 89 ming so'm bo'ldi. Qo'yim berib qo'yaymi? 89 ming. 89 ming. Narxi qara 80 ming bo'ldi. Buni berkiniz qancha oldi aka? Bu 89 ha? Bular qanchadan bo'ldi aka? Bu narxi inshaalloh bizning bor. Buni qunon ekan, jazg'a pishdi chiqatgan to'g'ri. Ya bosi qancha ekan buni? 350 ming so'm ha? 350 ming so'm kami bor. Telefon nomerdi. Ayt. 704 aha 33 aha 58 nömrə. 58 nömrə. Atları ver bastırıb qoy. 2 yaş ekan. Rası 300 ming so'm. Canavarın aka. Bunu tay 30 ming so'm bo'ldi. Bunu qunajin 43 ming so'm bo'ldi. Yurganda Aqbatan bozorida. Shu qunan Javu eger to'qim polni turishi 77 ming so'm bo'ldi.